Assalomu alaykum aziz kitobsevar kitobxonlar. Uzun tumani axborot kutubxona markazi xodimi Abdullayeva Diloraxon Sohibqiron Amir Temur bobomizning 690 yilligiga munosabati bilan sizlarga hayoti va ijodi haqida qisqacha ma'lumot bermoqchiman. Sohibqiron Amir Temur buyuk sarkarda, davlat arbobi 1336-yil Kesh shahrida tavallud topgan. Buyuk sarkarda Amir Temur dunyoning 4/3 qismini bosib olgan, jumladan Markaziy Osiyo, Yevropa davlatlari, Eron, Xitoy, Hindiston va boshqa ko'plab davlatlarni bosib olgan. Amir Temur bosib olgan davlatlarida fan, madaniyat, savdo aloqalari keng rivojlanadi. U o'zining markazi etib, poytaxti etib Samarqandni tanlaydi. Tarixga o'zini Sohibqiron Amir Temur nomi bilan atalgan. Sohibqiron so'zining ma'nosi adolatli g'olib hukmdor degan ma'noni anglatadi. Sohibqiron Amir Temur 1405-yil Xitoyga yurish vaqtida olamdan o'tadi.